Agacha hozir salkam birga bir aytadigan nima? Kebaqa. Birga bir aytadigan nima bor? Shogird bas ukam. Hozir aytib turadi endi hozir bir ikkita. Tez ko'ringlar, sal teskari qarab tursanglar, men aytib turgan bo'laman. To'g'ri qarasanglar bu bo'ladi. Rostdan. Rahmat siz. Savollar. Yo'l qarab toldi ko'zim, bu sizga so'nggi so'zim. Deyman o'zimga o'zim, endi sevmasam kerak. Armonlar menga banish, sog'inib yotga olish. Tunlarim alamlanish, endi sevmasam kerak. G'urur qo'ymas borgani, ko'nglingizni olgani. Qoldi yurak talgani, endi sevmasam kerak. Dil yarası yangida, Nilufar gül rengida. Ko'zingizni o'ngida, endi sevmasam kerak. Yurak, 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 birdi hicrandan darak. Endi sevmasam kerak.